Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 2024-yil 31-oktyabr sanasi bilan biz yana Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Quduq mahallasiga kelganmiz. Jahongir ukamizning xonadoniga kelganmiz do'stlar. Bugungi videoda do'stlar 3 partiya qo'y ko'rsatamiz. 1-chi partiya qo'zi qo'chqorlar, 2-chi partiya juda yengil narxdagi qo'zi qo'chqorlar, 3-chi partiyada sog'liq qo'ylarni ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Do'stlar, bizni qo'llab-quvvatlab, videolarga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, mana shunday bir-biridan go'zal, yaxshi-yaxshi qo'zi qo'chqorlarni biz muntazam ko'rsatib beraveramiz do'stlar. Haydang bir yuruvlarini bir ko'rsataylik akalarimizga. Assalomu alaykum Jahongirjon. Assalomu alaykum Botir aka. Zo'rmisiz? Sog'lig'ingiz zo'rmi? Chorvangizga baraka bersin ukajon. Sizga baraka bersin akajon. Yaxshimi aka? Do'stlar, biz mana yana Jahongir ukamiz xonadoniga keldik. Bu Jahongir ukamiz bizni kanalimizda anchadan beri to'qliq qo'zilar ham sotishdi, bo'g'oz qo'ylar ham sotishdi. Samarqanddan, Jizzaxdan, Toshkentdan akalarimiz mana shu ukalarimizdan qo'y olib baraka topishyapti. Rahmat. Otangga rahmat deb aytishyapti. Do'stlar, bugungi videoda ukamiz bilan birgalikda 3 partiya qo'y ko'rsatamiz. Akalar, Jahongirjon, xudo xolasa bugungi 3 partiyamiz ham hammasi sortovoy, sifatlari ana hamma joyi zo'r narsalar olib kelganmiz, xudo xolasa. Nasib inshaalloh, inshaalloh. Xo'p, baraka topishsin. Kanalimizda obunachilar, ertaga rahmat deysa bo'ldi. O'zini o'zi maqtaydigan qo'chqorlar. Buni maqtashda ham hojati yo'q. Hammasini poychasi uzun, bo'yni uzun. Buni zotiga, turishlariga, holatlariga bir e'tibor berib qo'yaverasizlar. Kelajagi porloq qo'zilar. Agalar, men obunachilarimga, aka-ukalarimga tavsiya qilaman do'stlar. Narxlari ham uncha og'ir emas, yengil narxda iloji boricha qo'yishga harakat qilyapmiz do'stlar. Jahongirjon, necha bosh qo'chqor bor bu yerda? Botir aka, bu yerda soni 36 ta. 36 bosh qo'chqor bor. Hammasi bir qora, bir en quloqlarda yana. Hammasi bir qora, bir en. Xudo xolasa. Mashalloh. Endi uzoq vaqt saqlab turaman. O'zim o'stirib, o'zim bir mehnat qilaman deydigan odamni qo'chqorida bu hali yemaymagan umuman. Dalada yurganda. Dalada yurib, paxta poliya, beda poliyalarda yurganda bular. Mashalloh. Balandliklari qanchalar bor endi bular? Bularni 75 plyusda balandligi. 75 plyus, mashalloh. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Endi maqsadga ko'chaylik. Endi birdan narx navosiga o'tib qo'yaveraylik, ukajon. Mayli aka, narx navosi kelishdan bitta odamni, bitta odamni qo'yayganda, bitta odam maza qilib boqadigan qo'chqorlar ekanda. Narxlarini bir chiroyli qilib ayting endi akalarimiz. Shu narxini aytgan vaqtingiz, otangga rahmat, Jahongirjon deyorsin. Xudo xolasa shunday qilib beramiz. Bitta chiroyli narx ayting, ukajon. Botir aka, bular bir joyga olishsa 2600 mingdan dastavkasini ham qilib beraman. Yili xayriga ham o'tib beraman, Botir aka. Xayriga ham o'tib beraman. Xayriga ham o'tib beraman. Mashalloh. Do'stlar, narx ham lekin juda go'zal bo'ldi akalar. Narxlari ham nihoyatda go'zal bo'lyapti. Sortiga ham e'tibor berishaversin endi. Sorti ham boshqachada bular. Ha. Mana sortiga ham e'tibor bering. Poychalarga bir e'tibor beringlar. Qani yonboshlardan bir ko'rsataydi, to'xtangda. Bir yonboshlardan mana kashdan ekan, mashalloh. Ha, yungini mana ichlarini ko'rsatavering bemalol. Uni tulab ketaver. Bo'ldi, qo'yavering, qo'yavering. O'zi qo'ydi tushunadigan odam akalarimiz o'zi birdan o'zi tushunib olishaveradi. Do'stlar, xayriga endi salpal kechirib berasiz endi, ha? Yo'q, xayriga 50 mingdan o'tib beraman, Botir aka. 50 mingdan o'tib berasiz. Xayriga 50 ming so'mdan o'tib beraman, Xudo xolasa. Mashalloh. Lekin qo'zilar uyaltirmaydi. Uyaltirmaydi. Nasib bo'lsa kim olsa ham baraka topadi. Minusga umuman yurmaydi, Xudo xolasa plusga yuradi. Yem yemagan chunki bu. Yem yeb, boy yemdan to'ygan qo'zi bo'lsa, bu boshqa joyga borib qolsa bir qiynalib qoladi. Unaqa bo'lmaydi. Mashalloh. Har qanday vaziyatga bo'lib ketadigan qo'zi, Xudo xolasa. Do'stlar, shoshilib qolaveringlar, bunaqangi sortdagi qo'zilar uncha-munchaga endi bozorda ham ko'rdim, bozorda ham narx navosini o'rgandim. Bozorda ham to'g'risi bunaqangi narxda bunaqangi qo'zi qo'chqorlar uncha-munchaga chiqavermaydi, do'stlar. Tavsiya qilaman obunachilarimga. Do'stlar, shoshilib qolaveringlar. Bu 1-chi partiya qo'zi qo'chqorlarimiz, do'stlar. Hozir 2-chi partiya qo'zi qo'chqor ko'rsatamiz. Ularning narxlari bundan ham yengil bo'ladimi? Ular narxlari juda yengil, Xudo xolasa. Ha, ularning narxi 2-chi partiya ham juda yengil narxdagi qo'zi qo'chqorlar chiqadi, akalar. Like'ni gumillatinglar, bizni qo'llab-quvvatlab, kanalga obuna bo'lib, like'larni gumillatib qo'ysanglar, do'stlar, biz mana shunday akalarimiz uchun, obunachilarimiz uchun xizmat qilib beraveramiz. Qani ushlang, ushlang, mayli, ushlang. Ko'rsataylikda. Yegan bola bunaqa bo'lmaydi, yo'g'onligini qarang buni. Mashalloh. Ayiq polvonga dam beryoradi, do'stlar.
Pasta Jahongir ukamiz nomerlari bo'ladi. Shoshilib qolaveringlar. 35 bosh ekan. Do'stlar, shoshilib qolaveringlar, sotib olaverasizlar akalar. Zo'rlari, udarlari. Bundan keyingi ikkinchi partiya oziq-qo'zichoqlarimizni ko'rsatamiz akalar. Hurmatli do'stlar, hurmatli aka-ukalarimiz, mana ikkinchi partiya qo'zichoqlarimizni ham mana ko'rsatishni boshladik akalar. Mana qo'zichoqlarga bir yuruvlariga, holatlariga bir e'tibor beringlar-da. Qo'zichoqlar. Mana orqalardan ko'rinishlariga bir e'tibor beringlar. Bu yerda ham hozir necha bosh qo'zichoq bor? Jahongirjon, endi bu yerda necha bosh qo'zichoq bor? Bularni soni obshi 37 ta. Obshi 37 ta. Aha. Buni ichida 15 tasi sog'liq qo'zda. 15 tasi to'g'lilar. Ha, to'g'lilar. To'g'lilar. A 22 tasi qo'zichoq. Qo'zichoq, qo'zichoq. Qo'zichoq hammasi. Mashalloh. Zo'r. 37 bosh ekan obshi. Bular chunki deganda bo'lak-bo'lak qilmadik. Hammasi bir qoraniki, bir joydagida bu. Ha, ha, ha. Bir qoraniki. Ha, bir qoranikida bu. Mashalloh. Zo'r. Bir chiroyli narx ayting, bularga ham endi akalarimiz bor-ku, maza qilayorsin. Bu narx testi, mana qo'chqorni bir e'tibor beray qo'chqorga. Ya, hammasi sifatan shunaqa, Botir aka. Zo'r, zo'r, zo'r. Bitta demasa, qolgan hammasi sorti bir xil, qarang. Mashalloh. Zo'r. Ne qarang, bitta chiroyli narx ayting endi. Mana shu bitta joyga ayting, 37 bosh bitta joyga ayting. Akalarimiz ham otanga rahmat deyorsin. Botir aka, buni oldi qochish kerak, bular 2 million so'mdan qilib beraman bitta joyda bo'lsa. Bir joyga bo'lsa 2 million. 2 million so'mdan qilib beraman, ha. Ha, ha. 2 million so'mdan xayriga biror nima o'tasizmi yo'qmi? Xayriga endi baribir o'tib berasiz, shu dastavkasini qilib beraman, lekin undan yo'g'iga men ham foyda qilmay qolaman, Botir aka. Ha, ha, ha. Buni endi go'shga hisoblamas Botir aka. Buni xudo xolasa bir yaxshi qo'y qilaman, yaxshi qo'y olay, yaxshi qo'y qilaman degan odam bo'lsa, saqlab tursin. Saqlab tursa. Chunki degan buni enalari, otalari uje sorti boshqacha mollarda bularni. Aha, o'sadigan ekan, lekin mana o'sadi. Rangiga e'tibor bering, dalada yurgan holatda bunaqa rang bo'lmaydi, buni rangiga e'tibor bering. Aha. Zo'r, hamma shunaqami, rangini qara. Qani? Ushlang, ushlang, qo'zichoqni ushlangda. Qani? Bir ko'ringlar-da mana qo'zichoqqa bir baho beringlar. Bo'ldi, qo'yavering, qo'yavering. Qo'shilgan joyini ham oling, uje hamma shunaqa. Qiynamang, qiynamang. Do'stlar, mana 37 bosh, 2-chi partiya. Qo'ylarimiz ko'rsatishdi bu. Ko'rsatyapmiz. Ukamiz aytayaptiki, xayrini qilib beraman, yo'lida qilib beraman deyshayapti. Do'stlar, 2 million so'mdan bo'lsa, dastavkalarni ham qilib beraverasiz. O'tib beraman, qilib beraman dastavkasini. Ha, dastavkasini ham qilib beraman deyapti. Ha, bular o'xlida, qarang. Xayriga mayli o'tib ham beraman deyapti. Do'stlar, mana bizni qo'llab-quvvatlab, laykni g'umurlab, qo'y bo'lib qolganda bular. Mashalloh. Zo'r to'xli ekan mana shu, lekin haqiqatda pochasi ham qalin ekan akalar. Mana bu tomondan ko'rsatay-da. Haqiqiy bo'ladigan qo'yda. Akalar, mana to'xlini zo'ri ekan. Bo'l, qo'yaveringlar. Sog'lomligi garantiya bularni, Botir aka. Ha. Sog'lomligiga garantiya, yeb ichishiga garantiya. Do'stlar, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, mana shu qo'zichoqlar kimga kerak bo'lsa, mana shu to'xlilar kimga kerak bo'lsa, o'zi 7 bosh, 8 bosh to'xli ekanda, ya 15 bosh to'xli. 15 tasi to'xli. Agar qo'chqorni olaman degan taqdirda, misolda bir xilda qo'chqorni olaman deydi. Ha, ha, ha. U kelishtirib beramiz uni, savdosini kelishtirib beraveramiz uni. Savdosini kelishtirib beraverasiz. Ya xafa qilmang sen obunachilarni. Xudo xolasa shuncha paytgacha xafa qilmadigan nima yo'q. Nasib bo'lsa inshaalloh endi shu ukamizga, Jahongir ukamizga bizni qo'llab-quvvatlab, videolarga laykni bosib, kanalga obuna bo'lib mana shu aka ukamizga, Jahongir ukamizga aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Do'stlar, aloqaga chiqib savdo qilib olaverasizlar. Bu ikkinchi partiya qo'zichoqlarimiz ichida 15 bosh to'g'lilar ham bor ekan akalar. Mana ikkinchi partiya. Do'stlar, laykni g'ummillatinglar. Bitta qani ushlangda, ushlangda. Ana ushlang, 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 mayli, mayli, ushlang. Mashalloh, mana qo'zichoqni zo'r akalar. 3-chi partiya endi sog'liq qo'ylar ko'rsatamizmi? Xudo xolasa udar sog'liqlar bor. Inshaalloh videoni oxirigacha ko'ringlar. Udar sog'liqlar bor ekan akalar, zo'rlari bor sog'liqlarni. Mana 3-chi partiya qo'ylarimizni ham ko'rsatishni boshladik akalar. Sog'liqlarni nihoyatda go'zallari, elita sortdagi qo'ylar. Hammasi bug'oz, yelin tashlab qolgan akalar bular. Hozir bu yerda necha bosh bor? Jahongirjon? Labba Botir aka. Bu yerda necha bosh qo'y bor? Bu yerda son 14 ta, Botir aka. 14 bosh qo'y.
Maşallah. Bu ne endi o'zi maqtashdan hojati yo'q ekan o'zi. Ha, bu o'zi sartrofga bo'ldi o'zi. O'zini maqtayapti-da. Ha, bu sartrofga bo'lgan qo'y bo'g'ozligani, xudo xolasi uyaltirmaydigan qo'ylar-da. Maşallah. Qo'ylarga bir e'tibor beringlar-da. 50 ta soatni shuda endi. Xudo xolasi. Inshaalloh. Yo'g'onliklarga ham e'tibor beravering qo'ylar. Qo'ychalari, yo'g'onliklari, vashu uda. Yelin tashab qo'ygan o'zi. Maşallah. Zo'r. Agarlar kim olsa ham tavsiya qilaman. Realni haqiqatda zo'r qo'ylar akalar. Tavsiya qilaman. Qo'yga to'ldiraman deydigan odam bo'lsa, mana shu qo'ylar-da. Ha. O'ra. To'maydi, mana shu 14 ta ovozini to'ladi, xudo xolasi. Nasib bo'lsa, bir chiroyli narxga chiqar yoraylik. Aka, bugun narxlar. Maza qilishsin akalarimiz. Narxlar bugun vaqtida ketadi, aka, xudo xolasi. Maza qilyorsin. Qo'y lekin o'ta sifatlisi akalar. Bitta chiroyli narx ayting bunga endi. Bularni botir aka 15 bosh dedingizmi? Ha, 14 tasi, 14 bosh. Ha, 14 bosh. 14 boshga bitta baho ayting, bitta odamni qo'y ekanda maza qilib qo'rasini qo'ydan ko'paytirsin. Bo'ladigan narxi 3.5 million so'mdan qilib beraman. 3.5 million so'mdan. Ha, lekin bunaqa kanalingizni ko'ryapman ham, 4 million ham chiqarishyapti. Ha. Hozir yilini tashab qo'ygan, xudo xolasi uyaltirmaydi. Ha. Tishlarini ham ko'ra olishuradi. Tish past qo'y yo'q buning ichida. Ha. Do'stlar, kelasiz, tishlarigacha ko'rasiz, holatini ko'rasizda, qo'yni ko'rib, ustida turib olib ketaverasizlar. Narxlari ham nihoyatda go'zal bo'ldi, akalar. Balandliklarini aytib o'tsak, buni Botir aka. Ha, balandliklar. 80 dan past qo'y yo'q. Bir 2 ta 3 ta 80-82 qo'y bor. Mana shu qo'ylar yilini to'ldirib turibdi. Mana shu hozir kirib ketayotgan qo'y, mana shu yilini to'ldirib turibdi mana shu qo'ylar. Haqiqatdan. Qolgan qo'ylarim uchun 85, 2 ta 3 ta 90 chiqar. 2 ta 3 ta ichida 90li ham bor, 85. 80 dan past qo'y yo'q-da, balandlik. Yo'q, dona ham yo'q 80 dan past. Mashalloh. Zo'r. Mana qo'yni qarang, yaqinda tug'adimi deyman, mana shu qo'y. Yilini to'ldirgan ko'pi bir xil, bir 5 tasi bir mana bir oyga tug'adi, mana shu katta qo'ylar bir oyga qolmasi tug'adi, xudo xolasa. Akalar bir tomosha qilinglar, bir tomosha qilgan odam ham bir maza qiladi-da bu qo'ylarni. Bir tomosha qilsangiz ham maza qilasiz akalar. Kim agar qo'ramda qo'ylarim ko'payib ketsin, yaxshi qo'zi olay, yaxshi qo'y qiladigan aka-ukalarimiz uchun ko'rsatyapmiz akalar. Mana narxlari ham nihoyatda go'zal bo'ldi akalar. Jahongir ukamiz do'stlar, bundan oldin ham soliq chiqargan, oldingi videolariga ham ja unchalik katta bahoda narxlarini aytib chiqargan, juda yengil, chiroyli narxlarda sifatli narsani chiqarib kelyapti ukamiz. Do'stlar, qo'llab-quvvatlab, kommentariyalarga fikrlarni qoldirib, yaxshi-yaxshi fikrlarni qoldirib kommentariyaga bizni qo'llab-quvvatlab qo'yaverasizlar. Do'stlar, biz qo'ldan kelgancha aka-ukalarimiz uchun, obunachilarimiz uchun xizmatdamiz akalar. Mana qo'yga bir baho beringlar, o'zlaringiz bir qo'yni ko'rib, to'niga e'tibor beringlar. Qorin tashab qolgan buni qarang. Mana hammasi qorin tashab qolgan. Mana. Ushlang, mayli, mayli, ushlang. Mashalloh. Mana shu 90 chiqadi, xudo xolasa. Mashalloh, qo'yni qaranglar bir e'tibor. Mana oldi gurutlari akalar. Mana. Do'stlar, kim olsa ham lekin maza qiladi. Maza qilib qo'y qiladi akalar. Mana shu qo'yni kim olsa ham. Tavsiya qilaman qo'yni akalar. Zo'r, qo'yavering, bo'ldi. Layhni gumillatib bizni qo'llab-quvvatlab tursanglar akalar, obunachilarimiz uchun, yurtdoshlarimiz uchun biz qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Mana shunday qo'ylarni go'zallarini bir-biridan zo'rlarini ko'rsatib beraveramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.